Board of Peace, ya'ni tinchlik kengashi. Bu tuzilmani hozirda birinchi g'oyasi nimadan iborat? Bu Gazada urushdan keyin hamma buzib tashalgan infrastrukturalarni qayta tiklash, maktablarni qurish, bolnitsalarni qurish, xullas yer bilan bitta bo'lgan shu shaharni Gazani qaytadan tiklash uchun Birlashgan Davlatlar Kengashi. Gazada aniq nima qilishi, ya'ni kim boshqaradi Gazani? Hamas definitely boshqaruvda ishtirok etmaydi. Bu degani Hamas yo'q bo'lib ketmagunicha bu tashkilot ishga ham tushmaydi. Qayta shaharni davlatni qurish esa bitta tashkilot tomonidan moliyaviy boshqariladi. Bu Trumpning tashkiloti. Endi u Board of Peace, ya'ni bu tashkilotda a'zo bo'lib, qanaqadir ovozga ega bo'lmoqchi bo'lsa, u davlat 100% $1 milliard to'lashiga to'g'ri keladi. Endi bu tuzilma NATOga yoki OONga o'xshagan tuzilmami deb so'rashingiz mumkin. Aslo yo'q. Misol uchun, agar bironta davlat NATOni tarkibida bo'lsa va qaysidir boshqa NATOni tarkibida bo'lmagan davlat o'sha davlatga hujum qilsa, NATO butun hamma NATOni tarkibiga kirgan hamma davlatlarni yordami bilan o'sha o'zini tarkibidagi davlatni maksimum himoya qiladi. Bu yerda esa Trump Board of Peace o'zini shu tashkilotini a'zolariga hech narsa konkretni taklif qilmayapti. Ya'ni hech qanaqa harbiy kuch ham, hech narsa, umuman hech narsa. Ya'ni siz shunchaki maslahatchi bo'lasiz. Как будто internetdagi forumda o'tirgandek. U davlat o'zini fikrini bildiradi, lekin oxirgi qarori, oxirgi moliyaviy qanaqa muhim решенияларni aynan Trump chiqaradi. Va hozirda dunyoga, butun dunyoga juda ham kulgili bo'layotgan bitta narsa, bu tinchlik kengashiga Rossiya, ya'ni imperialist dunyoni ko'zini oldida bosqinchi Ukrainani dabdalasini chiqarayotgan davlat ham taklif qilingan. Lekin Rossiya aytganki, biz o'ylab ko'ramiz. Hali aniq javobimiz to'g'ri emas. Biz bu shartlarni o'rganyapmiz. Bizga bo'li konkretniroq sabablar kerak. Ya'ni biz to'g'riroq bilmoqchimiz, nima aynan maqsadda bu qurilyapti va aynan nimalarga pul ishlatilishi haqida to'g'ri bilishimiz kerak deb javob bergan. Ya'ni Rossiya hali qo'shilish taklifini qabul qilmagan. Lekin fakt shundaki, tinchlik komitetiga, ya'ni shu kengashiga Rossiya taklif qilingan. O'rtoqlar, sizlar nima deb o'ylaysizlar? O'zbekistonda bu kengashga birinchilardan bo'lib qo'shilishi yaxshimi? Ya'ni davlatda o'zini international siyosatda o'zini ko'rsatishi yoki yaxshi emasmi? Sizlarning javoblaringizni va hamma fikrlaringizni kommentariyada